Assalomu alaykum. Man Tojikistondan bilaman. Inshaalloh, Tojikistonni bayrog'ini balandlarga ko'tarmoqchiman. Oktagon liga, farqi yo'q, Mangu liga. Xudo xohlasa, professional боец bo'lish niyatim bor. Mangu liga ham jang bersa, farqi yo'q. Ularni jang kerak. Saturnmi, Taysonmi, farqi yo'q. O'zimni уровень imga mos raqib bo'lsa, bu бой ga man tayyorman. Tayson bilan chiqmoqchiman. Tayson, san Taysonni T harfiga ham loyiq emassan. Mana man tojikistonlik Tayson. Tojikistonlik Tayson zo'rmi, o'zbekistonlik Tayson zo'rmi? Bilib olamiz. Дух ing yetsa, вызов ni qabul qil. Necha bor вызов tashladim, qabul qilmading. San Tayson qanaqa urishishini, boksini ko'rsatib qo'yaman. Saturn, Shlanka, san любой время san bilan ham chiqaman.